Hurmatli kanal a'zolari, keyingi audio farzand tarbiyasi haqida. Agar farzandingiz qilish mumkin bo'lmagan biror ishni qilib qo'ysa, muammo paydo bo'ladi. Bolani mittigina miyasi juda ham ko'p g'oyalarga to'la bo'ladi. Ular hammasi ham biz kattalarga ma'qul kelavermaydi. Bola onasiga yoqmaydigan o'yinlar o'ylab topgan bo'lsa nima qilish kerak? Shunchaki taqiqlagandan ko'ra bolaga boshqa o'yinni taklif bergan yaxshiroq. Shunchaki "Yo, mumkin emas" deb aytishimiz bolaga tushunarsiz bo'lib qoladi. Uniga qanaqa qilish mumkinligini o'rgatish kerak. Ota-ona harakatlari, gap-so'zlari farzand tarbiyasida juda muhimda, ayniqsa onaniki. Shuning uchun bolasi uchun ma'qulroq, o'ziga ham, bolaga ham ma'qulroq yo'l topish kerak. Bola qanaqadir bir onaga yoqmaydigan ish qilishni boshlasa, to'xtatib turib, qanaqadir boshqacha yo'llarni taklif qilib ko'radi. Masalan, karavotda sakrash kerak emas. Sen karavotda yotsang bo'ladi. Sakragin kelsa, polda sakragin yoki tashqarida sakrasang bo'ladi deb aytsa bo'ladi. Masalan, bola sakragisi kelyaptimi? Shu g'oyani amalga oshirishdan ko'ra, oshirmasdan voz kechgandan ko'ra, o'sha g'oyasini qatta amalga oshirishni unga o'rgatish kerak. Bola shunda osonroq ko'nadi, qaysarlik ham qilmaydi. Shunaqa usullarni topib berish kerak yoki bo'lmasam telefonda otvarsa. Agar otmoqchi bo'lsang, mana ko'p to'kdot, telefon bilan ehtiyot bo'lib o'ynash kerak deb tushuntirish mumkin. Unga tanbeh berishdan oldin aynan qaysi harakatni noma'qul ekanligini o'ylash kerak va o'shani boshqacha turini topishga yordam bersa, bola qaysarligini osonroq yengish mumkin bo'ladi. Xotirjam, ishonch bilan so'zlaganingizda, jazolamasdan unga yechimini to'g'ri ko'rsatganingizda, bola ham aytgan joyi siqiladi. Oyoq kiyimini yechib kir yoki bo'lmasa boshqa joyda o'ynab kel deyish mumkin. Bola o'yin joyini almashtirgisi yoki ketgisi kelmasa, shu joyda oyoq kiyimini yechib o'ynash kerakligini tanlov qiladi va tanlovni o'z amalga oshiradi. Bu uyda o'ynama, bu uyda o'tirib tur yoki sakrama. Agar o'ynaging kelsa, o'yin joyida yoki tashqarida o'yna deyish mumkin. Yoki bo'lmasam oysini silash kerak, oysini urish mumkin emas. Agar urishni xohlayotgan bo'lsang, yostiq dursang bo'ladi deyish mumkin. Kitobni ehtiyotkorlik bilan ko'rish kerak. Agar sahifalarni, varoqlarni eskin kelayotgan bo'lsa, mana senga eski daftar yoki jurnalni tanlov qilishdi bolani o'ziga qo'yish kerak. Bola umuman yo'l qo'yib bo'lmaydigan qanaqadir ish qilganda ham uni achchiqlanmasdan bola umuman bolada umuman yomon niyat yo'qligini tushunish kerak. U hozircha hali o'zini nazorat qila olmaydi, xolos. Biz onalar bolani jazolashimiz kerak, biz unga o'sha harakatini to'g'ri amalga oshirishda yordamlash kerak. Bola bu harakatlar bir xilda deb o'ylaydi. Nimasi bilan farqlanishi unga ko'rsatish, tushuntirish kerak. Shunda bola qaysarlik qilmaydi va o'zi tanlov qiladi, ikkita harakatdan bittasini tanlaydi.